Yangi she'r. Erkak egilmasin ayol oldida. Avvalo erkakning ko'zin qilma och, sabr va qanoati bo'lsin boshga toj. O'zingdan o'zgaga aylama muhtoj. Erkak egilmasin ayol oldida. Bu muhim qoida, qadim qoida. Osmonga viqor mos, xokisorlik yerga, go'zallik oqqushga, qirollik sherga, tavozi ayolga, ulug'lik erga. Egilmasin erkak ayol oldida. Yerlar payg'ambarning shan avlodi da. Nomardlar aybdorga yon bossa yomon. Haq erkak bir o'zi bir yonda nolon. Nohaqlikda xoru hayoti vayron. Erkak egilmasin ayol oldida. Bu muhim qoida dunyo yodida. Tabiat qonuni bilan yondoshsa, shakar ham zahardir haddidan oshsa, jamiyat mukammal me'yorga tushsa, erkak egilmasin ayol oldida. Er nomi ulug'dir yo'g'u borida. Erkak egilmasin ayol oldida.